Assalomu alaykum do'stlar. Hozir akamiz kelib, bitta telefon olyapti. Sizlarga ham ko'rsataman. Qaranglar, Samsung A55. Bu просто проверенный telefon. 1 yil, 1,5 yildan beri sotamiz. Har bir olgan klient maza qilib ishlatyapti. Hozir akamiz kelib, A55 oldi. Operativkasini bir ko'rsating. 12 ga 256 talik. Narxi вообще shokolad narx bo'lyapti. 27900 rubl. Atiga 27900 rublga mana shunday smartfon olasiz. Ishlashlarini ko'rsatamiz. Qaranglar, ekranlarni qaranglar. Juda ham yarqi ekranda Super AMOLED 120 Hz da ishlab beradi. 50 megapiksel kamera. Kameraga o'zlaringiz baho berib qo'yasizlar. Do'stlar, bu telefonimiz eng qizig'i akamiz ham o'zi biladimi-yo'qmi bilmayman, podarkasi bilan beryapmiz. 1500 rubl Mio firmasidan buni podarka qilib beramiz. От души. Bizda aksiya ketyapti 27900 rubldan. Dizaynlarni bir ko'ryapsizlarmi? Maza ko'rasizlar. Bu telefonning ustiga tikka qo'ysangizlar turadi, как iPhone. Juda ham metallik korpuslar bilan ishlatilgan. Do'stlar, kimga qiziq bo'lsa, buning 128 taligi 24900 rubl bo'lyapti. Unga ham podarka qo'shib beramiz. Kelingizlar do'stlar, xarid qilingizlar. Akamiz xarid qilyapti. Biroz gapirasizmi? Zo, kelinglar olinglar. Narx-navolar ma'qul bo'ldimi? Ma'qul. Chotkimi? Chotki. Aka qiynalib ketdi. Хорошо, videoga shuncha tushiramiz dedik, tushmadi. Mayli aka. Просто ikki og'iz gapi bo'lsa ham videoga tushib qoldi. Do'stlar, hammalaringizni Bekmobilda kutib qolamiz. Sog' bo'linglar.